Man lekin kabel ulashni bilmayman. O'rtoq bilasan a? Man tepalikdan qo'rqaman, qara oyog'im qaltirayapti o'sha. Ey, hazillashma. Shahriyor? Shahri, hazil qilma, o'rtoq. Eshityapsanmi? Ey! Toming ketganmisan? Jinni bo'lib qolganmisan? Nima qilganing bu? Ha? Nima qilay? To'yib ketdim. Tushunyapsanmi? O'zingni bos. Yashagim kelmayapti, o'zim o'ldirgim kelyapti. O'zingni bos. Yashashdan ma'no qolmadi o'rtoq. Uyda muammo, ko'chada muammo, o'rtoqlarim qo'ymayapti. Nima qilishim kerak? O'zingni bos bo'ldi. To'yib ketdim hammasidan o'rtoq. Shunda muammoingni hammasi pulga taqalganmi? Pulga o'rtoq, pulga. Men beraman o'sha pulni. Qo'ysangchi o'rtoq. Ustimdan kulma. Menga qara. Bor budimmi? Qarz qurs qilib bo'lsa ham o'sha